kulgili rollarda oynayıp çıkaradigan nimalar geldi bana murojaat qildi bu haqida ko'p gapirganmanmi şu kulgili lattavoz bo'shashgan odamni roliga dop kiydirib ha ko'zingni olib kelyaptimi dop kiydirib lozim kiydirib uzun ko'ynak kiydirib hattoki hajviyat qilib bir nima deydi bo'shashgan hayotda qo'lidan ish kelmaydigan odamga mingli ustoshlarni kiyib chiqaryapti ko'ryapsizmi shu darajada iflos ki bular iflos razil odamlar ki o'zini millatini o'zgarmay qilyapti men xudo xolasi o'zi yuzimni yuz ko'rish niyatim bor bular bilan nabaro shularga ana u yevropadan kelganlarni kiyimini kiyizgan afzal emasmikin biz o'zimizni qadriyatlarimizni xor qilish nima bu bir sumalay haqida chalbay haqida gapirsam milliy qadriyatni gapiryapti bu nima biz milliy qadriyatni sumalayga qarab qoldim chalbayga qarab qoldim endi bizni qadriyatga tegishli emas bu